Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, musofirlik yurtdoshlarimiz. Juda ham shoshilinch bo'lgan xabarlar bilan sizlarni tanishtirishda davom etamiz. Bekik TV'da video blog. Albatta, Toshkent hokimi haqidagi juda ham shoshularga sababchi bo'lgan video roliklar, audio tarzidagi tahdidnoma murojaatlari juda ham ko'p tarqaldi. Endi esa bu murojaatlarni hech kim to'liq versiyasini albatta ko'rmagan edi. Va ayni daqiqalarda esa buning to'liq versiyasi chiqib ketdi. Bu uyushtirilganmi, uyushtirilmaganmi yoki kimdir qasddan qilganmi, qilmaganmi albatta bu haqda bizda to'liq ma'lumot yo'q. To'liq versiyadagi Jahongir Otajonovning o'sha tahdidnoma murojaatida keltirilgan audio yozuvni sizlarga havola etamiz. Albatta kanalimizga obuna bo'lishni va like tugmasini bosib qo'yishni esdan chiqarmaysiz degan umiddamiz. Reklama uchun uzr so'rab qolamiz. Ekranlarda murojaat uchun keltirilgan raqamlar asosida Sof-Savdo o'z mahsulotlarini sizlarga taqdim etadi. Gijjaga qarshi kurashmoqchi bo'lsangiz, tanadagi og'riqlarni yo'qotmoqchi bo'lsangiz, shu o'rinda semirmoqchi yoki yozmoqchi, muskullaringizni chiroyli qomatga ega bo'lishini xohlasangiz, agarda sizda urologik muammolar yuzaga kelgan bo'lsa yokida bo'lmasam 100% ishonchli soch-soqol o'stirish vositasini izlayotgan bo'lsangiz, Sof-Savdo o'z mahsulotlarini sizlarga taqdim etadi. Ekranlarda chiqib turgan murojaat uchun taqdim etilgan raqamlarga hoziroq aloqaga chiqing. Hamma erishardi. Hamma nimadir bo'lsa nima qilardi? Bitta ish bo'lardi. Yo'l qurilgan, Farg'ona ko'li, Farg'ona kanali qurilgan, katta-katta ishlar bo'ldi. Tushunasizmi? Bular majburiy mehnat hashar. Manda majburlashyapti, majburlar. Qadaringi mana bu qadriyatimiz-ku bo'lsam. Ertaga ota-onamizga xizmat qilsa ham majburiy mehnat qiladi bular. Qadriyat yo'qotdik-ku. Qadriyat yo'qotdik-ku. Ota-onamizga xizmatdan ertaga majburiy mehnat deydi. Salla bo'lmasa ham boshqasi qiladi, misol uchun. Qadriyat yo'qotdik-ku hashar degan. Qani bu hashar? Qani? Itam duvunda tozalab o'tiradi uy ishi degan. Uyini o'zini uyini tozalab tura olmaysiz, ko'chasini tozalab. Hadisini tozalab tura olmaymiz endi. To'g'ri. Yo'q, qadriyatimiz yo'qotdik biz. To'g'ri, kim qildi buni? Nisan aytdi deb. Odamlar bo'qmandaligi. Ha? O'tga borib mikrofon tutdi. Bu nima majburiy emas, bu maktab. O'zimizni maktab o'zi qorni o'zi qurardik-ku. Yoshligimizda, yo'q to'g'rimi? Qara qorlar, mana shunda qorlar. To'g'rimi? Pantoz kraskalardi-ku padariga rahmat. Eshigini kraskalardi-ku. Tozalardi bu qabriston. Qani bular? Kim qildi buni? O'zimiz ichimizda o'zbek. Itti bolalar qildi. Qadriyatni bilmagan. Endi doman ota-onasiga xizmat xuddi Angliyaga o'xshab Amerikaga qilib, papa meni nima qildi? Ti nima ish qiladi? Qanaqa shu tekshirib bo'lsa? Dinda yozib qo'yilgan, dinda. Dinda yozib qo'yilgan. Buni qalbimizning ustidan pul ishlash foyda topish nima deydi mana? Siz bilasiz. To'g'rimi? Bu ma'naviyat, bu nimalarni tushunish kerak. Yo'q bu narsa, yo'q. Xudo ko'rsatmasin, bitta dushman kelsa, xalq bilan hokimiyatni hukumatni ayirib qo'ydi. Раз, законно. Мы должны иметь право закона. Да, раз, да. Ман, мэна, друзья, вот, без лоша. И я, да. А чем, мэнген? Если я же больше узкий, то есть сам. Я же больше узкий. А я бы я же больше, и ты я же больше, учу я же больше. У нас что пасть? Ман, че, да, ман, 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 ты я не то я. Сайт. Бір қарты алды, ман, заводымды ішіне шықалыған мақсулықтарымын тоқтан тоқпа сонады. Monopol artir dabdala deydi. Bir haftadan keyin 10 ming dollar bersang, o'sha mahsulotni maqtab chiqadi, reklama asosida deydi. Ani kto vobshe? Ani tvoy arabashnedmi? Bir hafta oldin yomonlab turib, bir haftadan keyin pul yig'asang, o'sha mahsulot yaxshi deydi. Kto vobshe? Onani bolasizmi, bilmaymi, itti bolasizmi? Raz prinsipimda tursang, tur oxirigacha. Tur, ben pulni sotirmayman. Sani mahsulotim yomonmi? Yomonligini tan olaman. Olinglar, reklama qilaman. Prinsip yo'q, iflos medal. Bugun onam deb turgan odamni ertaga olamasin deb yo'qsa. Vot qadriyat. Mana aytdi.
Ozi bizni nima qilishimiz kerak? Men nimadan qo'rqaman? Biroq men ham shuni qator hamma qator odamman. Men nima qilayman? Masalan, yo'qlik qilayman. Men ishlarim qolmas qoladi. To'g'risi, itkunli ishlarim. Men hamki o'yishchilarning 12 soatini to'rt kerak. Men hamki ovqat berayotgan. Hatto mana qaydi. Bu qadaringizni 3000 odam bilan sen keldim. Xotinim bilan yashayotdi, oilasi bilan yashayotdi, men tishlayotdi. 3000 odam qaytib keldi Rossiyaga. Bu yerda sabit nikoli bish. To'g'ri negativ. Vo, sensatsiyali yo'qot negativ deb. Nima kerakki bilasiz? Buni o'sha qotirga ishi, zig'ichasini qildi hayot. Zig'icha foydasi tegdi odamlarga. Qora tutib kuyib ketganini ko'rsinmi bu bola? Ertalab 6 chiqib ketgancha 12 keladi. 43 klass, 45 klassda itda yurganini ko'rsinmi bu bola? Ko'rmadim deb chiqaysin. Men uni mana hech kim emas. Hech kim emas men. To'g'risi, oldi Abdulazizning nima Abdulazizligini bugun bildim shu qadar. Hech kim emas. Jonim achi deb gaplashib yaptim shu qadar. U yo'q bu narsalar. Muammolar ko'p. Xudo qachon? Nima qilyapmiz men bilmayman. Men shu tushunib yetmayapman. Nimani ishtirokchimiz? Ishtirokchimiz bu. Kun o'tadi. Mana yigitlar. Ez hayotda hamma narsa bor. Remini narsada bor. Ashulachi ham bir ashulachidan hit bo'ladi, ular o'ladi. Bir ashulachida bor. Lekin Shirali klassika. Uni ashulasi o'lmaydi. To'g'rimi? Oshirib yubordik, bizga erkinlik edi. Istagan ashulamizni chaqirtishadik. Etib tashadik. Mana turchi kinoni ko'payib ketib kamaytirishdi. Bo'ldi, yopishdi. To'g'ri pravilni bo'ldi. Chunki haddidan oshib ketdi telekanal. To'g'rimi? Haddidan oshib ketdi. Bizni nimani ishtirokchisimiz o'z bu. Qilayotgan ishimiz fundamentalmi? 10 yildan keyin biz o'zimizni qayerda ko'ramiz? Biz bo'lamizmi, bo'lmaymizmi? Xalq bizni qabul qiladimi, qilmaydimi? Biz bugun qo'yayotgan fundamentimiz 10 yildan keyin bo'ladimi yo'q? Biz nima chiqarish qo'yamizmi, yo'qmi o'zi? Kim bizni o'zimiz? Millatga, xalqimizga foydamiz tegyaptimi, yo'qmi? To'g'risi, men aytaman, hokimni yurib bo'lmaydi. Hokimni kelsin menga, bilganimdan ishlayman. Bir sim birov olganini dokazat qilib bersin, qolganini qilaman. Bir sim harom yeganini dokazat qilib bersin. Men otamning bolasi emasman. Men otam qirg'izdan menga olgan bo'lgan. Shaharda yuz zabardast odam bo'lgan. Bu Toshkentda, Toshkentning o'zining odamlari bo'lgan. Qanaqa odam bo'lgan? Я не знаю. Понимаю. Ма, ушу болеге рахмам келди алга. Йо, бадам. Йо, халмына йо ушу болеге. Пиши то, как хотите, не проблем, саданы алдыны тозоткан йо. Ну, каждый человек, худаны алдыны жопу дела. Вы думаете, благо делаете? Наоборот. Yo, menga interesdi. Menga bir tadbirkordan problem emas, kimga bittasi uchta qolib, bu tak-tak-tak-tak. Nima bor bu yerda? Manfaat bor. Shaxsiy manfaat bor. Jamoaga manfaat yo'q lekin. Bilmasam, bizga kelishadi, o'zi efirga chiqaman, chiqaraman deydigan tadbirkor o'zi ekan. U keladi, o'rganib chiqamiz, u bir kunda 300 ga yaqin bo'ladi. Nima o'rganasiz? Administratorni talab qo'yish uchun. Adnastaronni paryatga, ikkinchi tomonni o'rganmaysizlar. Yo'q, o'sha uchun hokimiyatga boradim deb, bu kishi chiqib olishini bilmaganman. Yo'q, kim bo'lsa ham, Nissan Sarimni hokimiyat territoriyasida kamera olib yurish mumkinmi? Yo'q, o'zimiz uchun olib qo'yish. Yo'q, to'xta. Chanda pensiya hujjati yo'q. Oldingda kiyimingda qanaqadir nima yo'q. Qatti ko'rinasan sen. Nissan sen, men seni uyingga kamera bilan bora olmaymanmi ukam? Senda qanaqa reaksiya bo'ladi? Men seni uying kiryapman, qo'limda kamera. Kimingni izlash? Nega ko'presi? Sani uyingga borsam, sen xafa bo'lasanmi yo'q? De pashol nafig, ubiri kamera deysan. To'g'rimi? To'g'rimi? Noto'g'ri. Faqat xizmat vazifasini o'tayotgan bo'lsam. Xizmat vazifasi, lekin sanlar xizmat vazifasini o'tuvchi hujjatlaring bormi-da o'sha yerda? Qatta. Yo'q, yo'rmalaring yo'q, shimonodi yo'q. Tini pokaz bo'ldi. Akajon, assalomu alaykum. Biz yana qanaqa? Mana palonchi istonchidan. O'sha endi olib borayotgan vaqtda mana endi bu yopishdi. Kel, ko'p kechirib qo'yasiz. Yo'q, qanaqa bo'ladi? Videoga olsam bo'ladimi? Gap suhbatimizni so'raladimi? Etikada, jurnalistikada bormi shu narsa? O'qiyamsan, yuristikada desan o'qiyman. Bormi shu? So'rashga harakat qildim, salomga alaykum. Kimman?
Kamerasi so'rash harakat qildim. Kamera bu yoqda edi, u borib yordamchi etdi. Mana Kunistan odamlar keldi. Keyin telefonda gaplashib, indamay mani o'rnidan tushib ketdi, kameradan tushib ketdi. Ochib ketdi, tadbirkorlar bilan gaplashyapti. Keyin muloqot qilyapti deb o'shani oldi. Sani uni ruxsatsiz kameraga olishga haqqing bormi o'zing? Yo'q. Yo'q. Bormi? Uni olib. Uni endan so'ramasdan chiqazib olishga haqqing bor. O'zimiz uchun. Yo'q, o'zing uchun. Shaxsiy foydalanish uchunmi-ku? Balki. Shaxsiy foydalanish. Ha, o'zimiz uchun prosta bormi? Shaxsiy qo'llanish mumkin. To'g'rimi? Sizlar deb qo'yib kelganingizda mana shuni muhokama qilardik-da. Tushuntira oldimmi? Ha. Tushuntira oldim. Davlat bitta narsani kelishamiz. Bitta narsani kelishamiz. Mayli. Mushkul gaplashamiz. Bo'ptimi? Sen bilan bu ishni zakon hal qilamiz. Qonun doirasida hal qilamiz. Xalqni aralashtiramiz. Sayfga chiqasizmiz. Tushuntira oldim. Sani deyishlarini qonun bo'yicha ishlatmiz, bizani deyishlarini. Qonun, sud. Nima desa shu bo'ladi. Bunga agar jazo bersa, qaybsan deymi jazo, shuni qilamiz. Sen qonundan o'tib ish qilgan bo'lsang, sen jazo olasan. Faqat buni xalqni aralashtirmaymiz. Ты согласен на это? Пич, когда же у вас будет? Озоро, наше был геймок я. Ты согласен на это? Мана юристы, конечно. Сан действий тур был геймок, но тур был геймок, давай остановим геймок. Пич был, арлэшнэмс, пич хат пи озмейсам. Бобту, оно уже на комнату арлэсты было. Чё тронам мы? Не путай, оно халка арлэштэмэ. Сейчас ищ на геймок. Озин чум болэм. Хорозу озин боль, мана суд тебэрс. Agar shu gap orada qoladigan bo'lsa, shu yerda bo'ladigan bo'lsa. Ha, orada qoladi. Bu narsa hozir. Ne bo'ldi? Bir yuzchasiga ham bo'ldi. Dakansa bo'ladigan bo'lsa, dakansa olamiz o'sha. Sen ham dakansa olib, hech bo'lmas. Men Allohni oldiga, mana Alloh guvohligiga so'z beraman, shudiga ham hech kimga tazavvuzga aroqda o'tkazmayman, ta'zik o'tkazmayman. O'l все будет законно. Bo'ldi? Bitta gap. Bitta gapga kelishamiz. Tushuntira oldim. Ben bu hakimle süt, bunda ayıp olsa ben bunu haydiyemem. Sen ikinci jurnaliste kimse getirsen. Çık getirsen oyundan. Zeni profesyonalizm. Eğer sen deyem şuna kabul edeyim olsa. Ben iştirak bozsa iştirak, 10 milimani milimani tutuluysam, ikinci jurnaliste kimimendi, ben jurnaliste kimimendi ve etersen olasın. Etmez yenem bu arada. Davat, ben şimdi oynayayım. Bo'ptimi? Rozimsan shunga? Ha? Davay, us. Tashqarida xalq aralashmaydi. Men jurnalistikani bugun ashula hit etib, hali 3 kunda hit o'chib ketadigan kontentni ko'rish xohlamayman. Men rivojlangan, ularning jurnal qalamlari butun dunyo titratadigan bo'lishini xohlayman. Butun respublika emas, SNG, boshqa davlatlarda ham yozgan nimalarni o'chishini xohlayman. Men shunaqa seriozli kompaniyalar bo'lishini xohlayman. O'zbekdan chiqishini xohlayman. Shuna mana men bilan, men ham ishda. Четкий больше хохлимы. Зод. Графики на рем. Ерунды на салар вас. Орка сады. Вот как я чу. Олигур на мана фундамы, бошка дамы. Аккуратно. Газ сумму, газ сумму. Чтобы аккуратно. Компания больше. Бан хохлимы. Не так он так. А то я таким больше отмазал. Лишь ты ручная бошка сына. Лишь ты орып. Коим. А если ты ган нарса сына язык. Мы теряемся. Бугунги ашуля чилен. Сына ашуля лаз хит бот. Фарас крылья сына боджалар. Kimler? Ripple'de bana şahır oldu. Uşuyla koşuyla şuraya tostu. Hemen böyle. Sahipler. Çoturu anladın mı? Mahmazalar şu. Hürmet kılamam. Profesyonel jurnalistin adı var. Profesyonel. Poznere'ye ulaşan o için. Mesela. Şuna koru. Mazda kılamam işte Poznere. O profesyonel. Hemen. Da. Misal için değil mi? Yes. Hadi bu kadar bak mı? Da. Шуның үшін, мән просто бүгін болдым. Красным болаген болса, ішінің ақыр кетші. Ну, я не допускаю, ребята, что обидели моих сотрудников. Просто так. Просто еңгіл ерпін материалларына, еңгіл ерпін мәнауына, я не дам еді. Агар тешіп шыққан, иткенші, қалдар икенші тарапын қысы, икенші тарапын топсы, я могу так сделать, что у вас махалянин принимает. Это я смогу. Как могу сделать? Ваши родители издевались. Я так могу сделать, ваши соседи курочками на курочку, на курочку. Я могу это сделать. Что, мне трудно, что ли, вас объявить геем? Это легко. Легко. Свобода слова. Я за 6 секунд
вас посажу одну такси, на одну такси с геем, и все. Фотографируют, он вас объявляет геем. Вы слышали этот кунузлик, балабча, гей гонит. И повесишь. Что, мы не можем это делать? Это технология. Не как Акива. Но я на такую гадость не пойду. Моя отонамера уйдет меня. Я могу это делать. 6 секунд могу сделать. Организовать могу. Или сомневаешься? Но я не такой человек. Чуть ровно. Поэтому, ребята, в Зармахале Криштаволды, хорошо придумайте. Лучше с нами работайте, если у вас какая-то проблема будет, помогите нам, чтобы мы решили эту проблему.